O'zbekistonda bir sutkada qariyb 500 kishida kasallik aniqlandi. 13-iyul kuni O'zbekistonda qariyb 500 kishida kasallik, 300 dan ortiq kishida pnevmoniya aniqlanib, 3 nafar bemor vafot etdi. Bu haqda O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati xabar bermoqda. Joriy yil 13-iyul holatiga ko'ra O'zbekistonda kasallik infeksiyasi qayd etilganlar soni 491 nafarda ortib, 117409 nafarni tashkil etmoqda.